Shifokor inson faqat davolash bilan shug'ullanadigan inson emas-ku ularni. Eslab qo'yinglar. Shifokor insonni yana bir vazifalardan biri, buyuk vazifalardan biri shu kasallikni kelib chiqishini oldini olish bo'ladi. Bitta misol keltiraman. Doim aytganman bitta narsani. Magazinga kirding. Bir qancha mahsulotlarga pul to'lading. Bir qancha mahsulotlarga pul ro'zg'oring uchun kerak bo'lgan hamma narsaga pul to'ladinglar. Pulni berdinglar, u narsani olmay chiqib ketdinglar. To'g'ri qildinglarmi, xato qildinglarmi? Haqqini to'ladinglarmi? O'sha narsani oldinglarmi? Olmadinglar-a? Qarang, institutga kirdinglar. Institutga o'qishga kirdinglar. Tushuntira oldimmi? O'qidinglar. Hech narsa o'rganmay chiqib ketdinglar. Ya'ni biror narsa o'rganmadinglar, boshidan tutmadinglar, sabr qilmadinglar, yaxshi o'qimadinglar. Shunchaki qunt qilmadinglar. Savol, ikkalasining bir-biridan farqi bormi yo'qmi? Magazinga kirib olishing kerak bo'lgan narsalarga pul to'lab, lekin mahsulotni olmay chiqib ketganing bilan o'qishga kirib, ilm olmay chiqib ketganing bir xil narsa. Har qanaqa holatga ham shukr qilib, lekin yo'lida davom eta oladigan odam. Hammamiz yo'lovchi, yo'lga chiqqanmiz. Lekin buni manzil bu oxiri bor. O'shangacha bitta joyga deylik xoh piyoda chiqqin, xoh biror bir ulov bilan chiqqin. Tushunyapsanmi? Xoh samolyot bilan 3 kun barib yetib borasanmi yo'qmi? Yetib borasanmi? Hamma bitta manzilga chiqqan shu yo'l bilan ketib boryapti. Hammani o'ziga yarasha yo'li bor. Yo'l ekan, yo'l bor ekan, yo'lovchi bo'ladi ukalar. Eslab qo'y, yo'l bor ekan, uni ustiga chiqqan yo'lovchi bo'ladi. Yo'lovchi bor ekan, hayotga o'ziga kerakli bo'lgan narsalarni qo'liga olib oladi. Tushunyapsizlarmi? Sizlarni hozir qo'liga ko'tarishlar kerak bo'lgan eng muhim narsa yukinglar ilm bo'lishi kerak ular. Ilm. Ilmni ko'tara olgan odam hamma narsani ko'taradi. Ilmni, ya'ni foydali ilmni mahkam olib, shu bittagina yo'lga tushib qolgan bo'lsa, yo'lingga. Sen yo'lovchisan, yo'lingga ketib boryapsan. Yo'lingga bitta ilm turibdi, chang bosib qolgan. Tushunyapsizlarmi? Shuni olib, qoqib, tozalab, shu o'zingni xaltangga solib davom etaversang, yana olib, o'sha bir kun kelib xaltang senga kerakli bo'lgan ilm bilan to'ladi. Tushundingmi? Keyin nima qilasan? Yo'ling yana ozroqgina yo'ling qolgan, nima qilasan? Mana bu senga, mana bu ilm senga, mana bunisi senga deb olgan ilmlaringni berishni boshlaysan keyin. Tushuntira oldimmi? Xo'sh, endi meni fikrimda ortidagi fikr bor. Shuncha narsani to'ldirding nima-yu? Ha? Yana berayotganing nima edi u? Ukalarim, hech kim orqasiga olib ketmaydi uni. Tushuntira oldim ma'nosini. Uni olding, malades, endi berishni ham bilgin-da. Tushunganlar qo'lini ko'tarsinchi. 90 yoshga kirgan insonni 9 yoshli bolani baxtli qiladigan narsa bilan baxtli qilib bo'lmaydi. Yetib kelyaptimi? 90 ga kirgan otaxonni o'zini baxtli bo'lishi uchun kerak bo'ladigan narsalar bilan yoki insonlar bilan 9 yoshli bolani baxtli qilish uchun kerak bo'ladigan bir dona konfet bilan farqlab bo'lmaydi. Farqi bor ikkalasini. Yetib kelyaptimi? Ayni damda sizlarning yoshinglarga, sizlarni baxtli qilishga, baxtli insonmisan, ha, men baxtliman deyishlarga sabab bo'ladigan men o'ylaymanki, eng ko'p bunaqa narsa, lekin eng muhimi nima bilasizlarmi? Eshitasizlarmi? Eshitamiz, sizlar aytaman. Ha, sizlarni ayni damda baxtli qilish kerak bo'lgan. Sizlar baxtlimisan desam, men juda baxtliman. Sababsa, chunki men qo'limda kitobim bor. Desanglar baxtli bo'lasiz. Tushunganlar qo'lini ko'tarsin shuklarim. Tushundinglarmi? Niyatlarimdan biri Xudo xolasa tez kunlarda bo'ladigan imtihonlarga mana shu yoqqa yaxshi natija ko'rsataman deb turgan o'quvchilarimizni omadini berib, shoshib qolmasdan, qo'rqib qolmasdan, o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qotib qo'ymasdan. Tushuntirdim? O'ziga bo'lgan ishonchi bilan qo'rqmay o'qilarni. Hech narsadan qo'rqmay, spokойно imtihonga kirib, qarsillatib vazifani bajarib, o'ziga qo'yilgan testni joy-joyiga qo'yib, o'qiganlarini ko'rsatib, siz mana shu grantga o'qishga kirdim. Mana shu joyga o'zim xohlagan joyga o'qishga kirdim. Deyishinglar uchun o'tirib bashirgan. Yo'lda yurish bor ekan, yo'lda to'xtash ham bo'ladi. Dam olishi bo'ladi. Yo'lda tepaligi bor ekan, yo'lda pastligi bo'ladi. Suvligi bo'ladi, jarligi bo'ladi ukalar. Chunki yo'l sen ketib boryapsan. Lekin yo'lda ham oxiri bor, manzilda oxiri bor. Qo'llarga bitta to'rva xalta berilgan, xalta. O'sha xaltaga solishinglar xohlagan narsalarni sol deb buyurilgan. Xohlasang bir narsani sug'urib, birovni qo'ldan tortib olib sol. Misol uchun-da. Tushuntira oldimmi? Xohlasang bir insonga aziyat chekib tortib olib solgan. Xohlasang tozagina, yo'ling davomida yurgan
sanga deb pishib yetilgan mevalar o'sib turgan bir yaxshiliklarni olib sumkaga solib, shu xaltangni, to'rvangni to'ldirib, olib yelkaga olib yoqib ketish emas. Manziling davomiga o'zingga o'sha to'lgan xaltangga mos bir nima deyish, shunga muhtoj bo'lgan odamlarni ko'rsang berib ham ketavergin. Chunki hech qachon tugamaydi, eslab qol. Yo'l bor ekan, yo'lovchi bo'ladi. Yuk xaltasi bor inson yuk xaltasini nimadir berar ekan, nimadir topadi. Shunga aloqani ko'tarsinchi, 10 qadam chiqding, 11 qadam orqaga qaytding, 1 qadam minusga tushding. Agar davom etsang, to'xtamay tepaga chiqishing mumkin. To'xtasang qolib ketishing mumkin. Tushuntirib, hech kim seni olib tepaga chiqarib qo'ymasligi mumkin. Shuning uchun mana bu o'zimning fikrlarimni bir joyga yig'ib, men sizlarga yetkazishga harakat qilyapman. Ya'ni to'g'ri yo'lga yurishga majbur bo'lganmiz. Pastga tushib ketgan payt tepaga qarasak, do'stimiz yetargan paytlarimiz bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Yani to'g'ri yo'lda eng ishongan insonlaring bilan yurasanmi? Shunda oyog'im to'yib ketdi, yiqildim. Tepaga qarasam do'stim turaydi, do'stim. Xursand. Men pastga tushdim, ancha pastga. Hamma joyim qonagan, misol uchun. Yetib kelyaptimi? Bir aziyat chekkan holatlarga tushdim. Lekin men shu yerga o'tirib yig'lashdan ko'ra, shunchaki tepaga chiqishga harakat qildim. Tirnoqlarim qo'parildi, qo'llarim qonadi. Hamma joyim tirnaldi. Toshga urildim. Yana yiqildim, yana chiqdim. Shunday qilib tepaga chiqdim. Do'stim ancha uzoq ketib bo'lgan. Ancha olis. Men pastga edim. Tushuntiradimi? Yana yo'lga chiqdim, yana davom etdim. Atrofimga shunaqa insonlar bo'ldi. Ko'p ular meni quvdi, men qochdim. Bunaqa insonlar ko'p bo'ldi. Vaholanki hozir ham shunaqa insonlar bilan birga balkim yoki shunday insonlar atrofida, shunaqa insonlar qurshovida yana yo'lda davom etyapmiz bular. Esinglarni chiqarmanglar, bu hayot. Agar shu yerda nolib qoladigan, yiqilib tushib, ustingda o'zingni holatingdan bir faqirni, miskinni yasab oladigan bo'lsang, shu kiyimni kiyib oladigan bo'lsang, sen faqirsan. Sen juda ham faqir va miskinsan. Tushuntira oldim. Chunki senda nima yo'q? Davom etish uchun shijoat yo'q. Hayot shunday ukalarim. Bu hayotga faqat g'alaba bo'lmaydi. Bu hayotda g'alaba bor joyda mag'lubiyat ham bo'ladi. Shu mag'lubiyatga uchragan payting sababini bildingmi? Bo'ldi. Senga eng muhimi shu. Sababini bilib qo'y, davom etaver yo'lingga. Tushuntira oldimmi? Ana shunday insonlar bir tomondan boriga shukur. Nimaga dedi? Chunki sen to'xtovsiz yo'lda yuryapsan. To'xtovsiz ketyapsan. Tekis yo'ling, hech narsa yo'q. Tushuntira oldimmi? Bundan bu yoq ham shu ekan deb yotib olishing mumkinmi yo'qmi? Bu shuncha joy tekis ekan. Shuncha joyda ko'rdim. Bo'ldi. Bundan bu yoq ham shu ekanda, zo'r ekan zinashdi. Yotib olishing mumkinmi yo'qmi? 50 qadam qo'y, o'zing manzilingga borgan bo'lishing mumkin. 50 qadam qo'yganga butunlay to'xtashing mumkin. Lekin ukalarim, pastga tushding, yiqilding, toshlarga urilding, hamma joying qonagan. Tepaga chiqding, qo'llaring tilindi, usti boshing qon bo'ldi. To'g'rimi? Aziyat chekding. Lekin yo'lda davom etding, cho'loqlanding, oyog'ing og'ridi. Oyoqlaring qonadi, qo'ling qonadi. Tushunyapsizlarmi? Och qoldinglar, qorinlar och qoldi, kasal bo'ldinglar, davom etdinglar. Va yo'lga bir kun keldinglar, qarasanglarki bir inson yo'lda uxlayapti. Tushuntira oldim. Bu inson shu yerda yashashni xohlayapti, shu yerda uy qurdi, shu yerda yashashni boshladi o'zi. Fundamentini qo'yishni boshladi. O'sha inson seni yiqitgan inson edi. Seni shu jarga tashlab o'rgan inson edi o'sha inson. Qaralingki xursand, ahvoli zo'r. Tushuntira oldim. Sen u insonga bitta tosh otmading. Tushuntira oldim. Tosh otmading, bitta ches berib qo'yding shapkangni kiyib. Sizga rahmat. Siz sababli men shu yoqqacha keldim. Siz sababli men shu yergacha keldim. Lekin meni yo'lim davomi bor. Sog' bo'ling. Deng va davom eting. 50 qadamdan keyin siz manzilingizga borgan bo'lasiz. Shunga aloqani ko'tarsinchi? Tushuninglarmi ukalarim? Sog' bo'ling ukalarim. Masalan, shuncha shu yoqqa bir yig'uvdim. Shifokorlarimiz kela olmaganini to'g'ri tushunasizlar ukalarim. Ular hozir ayni damda nimalar bilan band, ishi bilan band. Kelajakda bir inson sifatida qanaqadir bir sizni yoningizga bir insonlar keladigan bo'lsa, quruq qo'l bilan qaytarmaydigan insonlar qatoridan bo'linglar. Gap ma'nosini tushungan aloqani ko'tarsinchi? Tushuninglarmi? Boringlar ukalarim, darslarga boringlar, sog'likda, salomatlikda sizlar bilan ko'rish nasib qilsin. Kelishdikmi?